Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 4-mart sanasi 2024-yil. Toshkent Moskva yo'nalishidagi avtobusimiz xudo xolasa Toshkent shahari Qo'yliq Vodopetekdan jo'nab ketmoqda. Bu avtobusimiz yo'nalishi yuradi Orenburg, Samara, Penza, Rizan va Moskva Novoyashnevskiy avtovokzaliga boradi. Haftada 4 kun yuradi. Dushanba, seyshanba, payshanba va juma kunlari yuradi. Bemalol ekrandagi nomerga telefon qilib joy bron qilishingiz mumkin. Yanada qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Hammaga sog'-salomat Allohga omonat deb qolamiz. Bemalol kelib, mesta bron qilishingiz mumkin.